hammaga assalomu alaykum azizlar sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz juda ham qiziqarli mavzu va bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda juda ham keng tarqalib har xil savol va javoblarga va tushunmovchiliklarga olib kelyapti shuning uchun bu mavzuni yana yoritishga va sizlarga soddaroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman bu mavzu haqida o'zim ham ko'p videoroliklar ishlab chiqqanman va sizlar u roliklarni ko'rgansiz bu mavzu beshka bir haqida bo'ladi yana sababi bu haqida juda ham ko'p savollar ijtimoiy tarmoqlarda menga kelyapti shuning uchun bu mavzuni yana ko'tarishga va sizlarga oddiy qilib tushuntirishga harakat qilib o'taman azizlar unda bo'lmasangizlar bu mavzu beshga birning foydasi va zarari haqida bo'ladi ha bu, bu bizning dinimiz taraflama emas bu tibbiyot taraflama bo'ladi dinimiz taraflama bu ish qilish mumkin emas shuning uchun bu mavzuni tibbiyot taraflama aytib o'taman to'g'ri tushunasiz yani, degan umiddaman azizlar qani bo'lmasa boshladik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin sizlarga bitta yangilik aytib o'tmoqchiman men yana bitta kanal ochdim youtubeda mana o'sha kanal bu kanalimga ham obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman azizlar bu kanalimda tibbiyot tomonlama qisqa lo'nda aniq va qiziqarli videolarni joylab boramiz albatta u yerga o'tib ham bizni tomosha qiling kanalimizga obuna bo'lasiz degan umiddamiz azizlar birinchi foydasi bu застойniy простаtit shuning oldini olishda yordam beradi qanday qilib deyishingiz mumkin agarda de siz jinsiy aloqa bilan regularni shug'ullanib yuribsiz yoki hali jinsiy aloqa bilan shug'ullanmadingiz yoshingiz kattayib boryapti ya'ni yigirma besh yigirma olti yigirma yetti o'ttizga qarab ketdingiz yoki siz aytib o'tganimdek jinsi aloqa bilan shug'ullanib yurib birdaniga jinsi aloqani to'xtatdingiz shunga sabab bo'ldi ya'ni siz turmush o'rtog'ingiz bilan ajrashdingiz yoki musofirga yurtga ketdingiz sizda jinsiy aloqa bilan shug'ullanish imkoniati yo'q sizda prostatit kasalligi kelib chiqmasligi uchun bu masturbatsiya ya'ni beshga bir profilaktika bo'lishi mumkin sababi prostata bezida prostata suyuqligi dimlanib qolmasligi uchun agar dimlanib qoladigan bo'lsa tekrarlarını verse, tekrarlarını verse, e koluş, ne oldu, ne bu takrorlanaversa takrorlanaversa sizda zastoniy prostatit kelib chiqishi mumkin dimlanib qolishni oldini olish bu masturbatsiya ha mastrurbatsiya qilib siz chiqarib tashlashingiz mumkin bu ham застойный prostatitni oldini olishda yordam beradi bu birinchi foydasi hisoblanadi keyingi foydasi yurak qon tomir tizimini yaxshilaydi ha aizlar bu tizimga ham mastrubatsiya ta'sir qilib organizmni yaxshilaydi immunitetni ko'taradi va uyquni pamяtni yaxshilaydi bunda juda ham katta rol o'ynaydi keyingisi azizlar depressiya stress charchoqdan xalos etadi ha azizlar siz o'zingizni yengil his qilasiz keyingisi sizni kayfiyatingizni ko'tarishda yordam beradi sizni eyforiyaga olib kelishiga yordam beradi bunga sabab endorfin garmoni ha azizlar bu masturbatsiya paytida endorfin garmoni ko'p ishlab chiqarilib siz o'zingizni eyforiya holatiga va o'zingiz kayfiyatingiz yaxshilashga yordam beradi bu ham foydasi hisoblanadi ha azizlar hozir foydalarini ko'rib chiqdik endi esa bu beshgabir ya'ni mastrurbatsiyaning zararlarini ko'rib chiqamiz birinchi zarari bu ayol o'rnini qo'lingiz egallay boshlaydi ha azizlar keyingi zarari siz jinsiy aloqa payti erta boshlanish bo'ladi buni qanday tushunishingiz mumkin agarda siz yillar davomida ko'p miqdorda shu 1ni qilib kelayotgan bo'lsangiz siz uylanganingizdan keyin ayolingiz yoniga borib jins aloqa qilgan paytingiz jins aloqa davomiyligi kam bo'lishi mumkin siz erta bo'shanish bo'lishi mumkin sizda bunga sabab ham 5ga bir bo'lishi mumkin keyingi zararli tarafi hozir aytib o'tganimdek yillar davomida shug'ullanib yurib uylanganingizdan keyin ayolingizning yoniga borgan payti holatingiz toshdek qotmay turmay qolishi mumkin bu ham 5 beshgabirning zararli tarafi hisoblanadi azizlar haazizlar yana bitta zararli tarafi siz beshga birga o'rganib qolasiz siz jinsi aloqani emas shu beshga birni qilishni xohlaysiz bu ham psixologik tarafdan sizga zarba bo'ladi bu ham bir zarari hisoblanadi azizlar haazilar buni реgulyarni to'xtamasdan shu haqida o'ylab har kuni ko'p miqdorda qilayotgan bo'lsangiz mana shu zararli odatlari albatta sizlarda sakson to'qson foiz uchrashi mumkin azizlar endi savol tug'ilishi mumkin shunda nima bu zararmi qilish yoki foydami deb o'z fikrimni aytib o'taman xulosamni aytib o'taman azizlar agarda siz shu beshga bir şey bilan ko'p miqdorda shug'ullanadigan bo'lsangiz bu zarar agarda o'rtacha haftasiga 2 yoki uzog'i boring to'rt marta shug'ullanadigan bo'lsangiz norma sizda hammasi normada bo'ladi shu zararli odatlar bo'lishi uchrash foizi kamayadi va foydali taraflari oshadi shuning uchun azizlar hamma narsani normasi yaxshi deyishadi azizlar beabi bu qisqa vaqtli lazzatlarni hisoblanadi shuning uchun ham u jins aloqaga teng kilaolmaydi xulosa o'zingizdan azizlar sog' salomat bo'ling sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling Soh bolin. sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi albatta komentariyani to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman xayr salomat bo'ling